Captiva'mız mana ko'rishinglar mumkin 2013-yilda ishlab chiqarilgan 78 ming kilometr yurgan ekan mashina. Necha bu kishilar 2013-yilda ishlab chiqarilgan Captiva'mız mana ko'rishinglar mumkin. 18 da bu angila. To'rmi bu Captiva to? Kiraskalarichi. Toza kiraska. Necha yil buni? 2015. Akalar Orlando. Hop, 2015-yilda ishlab chiqarilgan mexanik bu Captiva. 2015. 2015-yil necha Captiva bu? Captiva 3-4 qilingan. 3-4 qilingan. Kiraskalar 11-12 Captiva. Necha yil buni? 20. 28000 toza pokolenya propan gazi bu. Akalar mana trekkerimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan 17-yil Captiva to'rimiz a. Kiraskalarichi. 2014 bu xosh toqa. Akras. Xo'p, hurmatli obunachilar, Captiva'mız mana ko'rishinglar mumkin 2013-yilda ishlab chiqarilgan. 2-3 qilingan. 2-3 qilingan 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Sof savdo internet magazinida meda qurdidan qiynalayotgan, ya'ni o'zimizni tillatganda gecha qurdidan qiynalib ves olamazdan yoki boylar ustroma yurgan yurtdoshlarimizga mana bunaqa Misr davlati ishlab chiqarilgan Benax mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bu mahsulotlarni iste'mol qilasiz. İçinizde 200 xil turdagi libo gücünü öldürüp verişi mümkün. Bemalol 8 qısayna bo'ladi. Sofsado internet magazinine bog'lanib videonun ostida nomerlarimizga. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridan bu qismga Captiva'lardan video qilib tayyorladik. Captiva, xo'p, Orlando trekkerlardan ko'proq Captiva'lar bo'ldi akalar. Like bo'lsangiz, obuna bo'lmasa ko'rayotgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib turishlar iltimos qilamiz. Xudo xolasa Andijon mashina bozoridan 17 mart xudo xolasa chiroyli video bo'ldi bu qismga. Variantlari ham bor, bank orqali hammasidan video qilib tayyorlaganmiz akalar. Sog' bo'linglar. Bozor avjida. Hurmatli obunachilar, Captiva'mız mana ko'rishinglar mumkin 2013-yilda ishlab chiqarilgan 78 ming kilometr yurgan ekan mashina. Necha bu Captiva, hoj aka? 2 toza. Ha, Captiva 2. Almashmagan hech narsa. Eshitmasi almashmayapti. Panolarimiz holati. Kiraska toza. Ha, yuzak sachilganmi? Ha, yuzi chilinganda robotni ustiga chachilgan. Ichlari butun. Xo'p, salonni ko'rsataman. 78 ming yuribdi mashina. Polik tashab qo'yilgan. Xo'p, luk avtomat. Ana salonni ko'ringlar. Sidinalari bor, deysizki. Ha, ko'rsatamiz. Xo'p, yangi yana sidinalari ham. Benzindan bu? Gazdan qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan hali, ha? Benzinda. Motorini bir ko'rsataylikmi? Xo'p, toza ekan, yemagan uni. Qani oldi chaklari mana ko'rishinglar mumkin. Akkumulyator yangi. Motor holatimiz mana. Uch qancha yurmabdi-da bu? Ha, 78. Siz o'zingiz minganmisiz buni? Nejinda mindim. Aha. Xo'p, 16 ming kami bor-a? Ha. Yo'lda qilib beramiz endi. Bafa aytyapmiz bu, aytganimizga sotmaymiz. Aha, kelishtirib beriladi. Ha, kelishtirib beriladi. Faqat naqdmi yo variant yo'llari ham bormi? Endi muddat ozroq bo'lsa variantini, chipcha puli bo'lsa bera olamiz. Bo'lsa 1-2 oyga bera olamiz. Misol yillar, 5 oy, 6 oylab beriladi. Aha. Bir 8000, 9000 orasida puli bo'lsa bir 3 oy, 4 oyga bera olamiz. Kelisha olamiz. Xo'p, telefon nomeringizchi? 91. 91lik? 613. 613. 67-65. 67-65 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Naqdga bermaganingiz bo'lmadimi shu bozor? Yo'q, yo'q. Birinchi bozor. Endi boshlaydi. Aloqaga chiqib olasizlar, do'stlar. 4 ta odam. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Captiva'mız mana ko'rishingiz mumkin. 3-4 qilinganmi bu? 4 qilingan. Xo'p, 223 ming yurgan. Kiraskalari bormi? Petno bor. Petnosi bor ekan. Mashinamizni mana holati. Salon mana akalar, kojunli salon.
Tepa mana luk, avtomat, monitor. Ko'rishingiz mumkin, polik degan o'qib bo'lgan. Balonlarimizga keladigan bo'lsa, hop, 20 razmerda. 275 20 razmerda. Motor holatimiz mo'zalagati. Oldi chaqlarimdan bir qator ko'rib ko'rasizlar. Bu benzinde ekan bu? Ha, yo'q, propani ham bor. Propani bormi? Propani yuradimi hozirda? 48 tali bilan 300 km yurar ekan akalar. Gördüm. Damkirat balon gülüşleri var ekan. Narxini qancha deymiz bunu? 13.5 13.5 kelishtiramiz. A variant parter bora? Variantga qancha puli bor chiqsin, qayerlarga beramiz? Aka Andijonga beramiz variantga. Aha, Andijonga beramiz. 5000 puli bor, aloqaga chiqishaversin. Telefon nomeringizchi? 90'lik 145 88 08 rakamlarına alakaya çıkıp olmalısınız mümkün. Telegram var mı şu numarada? Alakaya çıkıp olmalısınız. 18'e bu hangi lan? Tör mü bu? Captiva tör? Kiraskalar için? Toz da kiraska. Yürgen'i kaç bunu? 22.000 yürgen. Benzin de bu ha? Benzin de. Tanerobki'ye ruhsatı bu mı? Yo'q, ruxsati bor. Salon mana akalar. Kojinli salon. Katalog, luk, avtomat. 22 ming yuribdi mashina. Nima deysizlar endi mana? Poliklar tashab qo'yilgan. Rasot qanaqa endi buni? Yuziga. 12 ta. 12 tane atropada ekan. Anası dinalara. Salafaniye olunmap da arkana. Balon külüç, dam kiratları. Dam kirat alı işletilmap diyen. Bunun arkını kanca değiliz? 25 yarım çüberleri. Variant yolları için bank parter. Yangi jetr yalmas parter. Parteri bora, qo'yuq suyuq kelishindanda. Xudo xolasi. A telefon nomeringiz chi? 91lik 064 4477 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin akalar. Captiva 4 2018-yil. Xo'p. 22 ming yurgan. Necha yil buni? 2015. Akalar Arlando. Xo'p, 2015-yilda ishlab chiqarilgan mexanika. Yumshoq balonlar ko'rinyapti. Rangi qoramı bunu? Qora rangda. Yurgani qancha? 157 ming yurgan. Mexanika korobka ekan. Kraskasi qayerlarda bor? Toza. 4-chi paketini? Propana bor. Nechtali propan? 61 talik. Kattasidami? Qancha yuradi shun bilan? Yursa kerak. Besh olti yuz yuradimi? Hop, tepada luk bor. Akalar, rul holatimiz mana ko'rishingiz mumkin. Hop. Polik tashab qo'lgan, nilon qilib qo'lgan. Mashina nimani holati akalar? Orqalarini ham bir qator ko'rsatib boramiz sizlarga. Sidinalar bor, 3-qator.
damkirat balon kulishlar bor. Qancha deymiz buni, aka narxini? 13 ming kelishtiramiz. Variant yo'llariga ham kelishamizmi? Yo'q, naqdga. Naqdga? Yo'q, qanchaga bermayapti shu bozor naqdga, siri bo'lmasa? Birinchi bozor, hali baho berishmayapti akalar. Sizga tirishchilikdanmi? Tirishchilikda. Telefon nomeringizchi? Telefon nomeri 88. 88 lik? 990 04 74 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin akalar. Nechchi bu Captiva? 2015 yil nechchi Captiva bu? Captiva 3-4 qilingan. 3-4 qilingan. Kraskalarichi? Kraskalar orqa bagajda ozgina petnoma. Petnoga o'xshaganroq. Yurgani qancha? 133 ming yurgan akalar. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, bu tonirovkami oldi? Yo'q, oldi. Tonirovka emas. Polik chexol. Xo'p, luk patolog, avtomat mana ko'rishingiz mumkin. Tablolari. Polni shumka ekan mashina akalar. Motor holatiga keladigan bo'lsak, rasxoti yo'q ha motorda. Xudo xolasa, akkumulyator holatimiz oldi mana chaklari. Benzindami yo? Benzinda. Rasxot qanaqa bo'lyapti buni? 13 ta. Saysan ham ketaveraman bunga. Ketaveradi. Buning narxi qancha? 16.5 hozirroq keldi. 16.5 kelishtiramiz. A variant yo'llari bormi? Yo'q, faqat naqdgami? Buni qanchaga bermayapsiz naqdga? Bu ham shu bozor chiqdi. Shu bozor chiqdi, hali baho berilmadi. Telefon nomerchi bunisiga. 88 lik. 990 04 74 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin akalar. Captiva ishqozlari. Bozoringiz bersin. Yili necha buni aka? 11 ga 12. Captiva necha bu? Kraskalari bormi? Oldi kapotda petno bor ekan akalar. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin balon holatlarimiz. Salonni ko'rsataman. Xo'p, salon sidina holatlarimiz bar, avtomat, magnitofon, rul holatimiz. Stoka, patolog, mana holatlari akalar. 2-ni 3 qilingan ha bu. Yurgani qancha? 110 ming. 110 ming yurgan. Motorida rasxoti yo'q. Motor 3, balonlar yangi. Dehqonchilik ekan mashina akalar. Bu yerda benzin mashina? Propan. Propani bor, ha? Nechta 60? 61 tallik. Oldi kapotda petno bor ekan. Qolgan joylari toza deyishyapti. Narxini qancha deymiz buni? 13 ming ozgina o'tib beramiz. 13 ming kelishtiramiz. Variant yo'llarichi aka? Bor, hamma bor. Qancha puli bor uchun qayerlarga beramiz? Chiqish orqali o'zimiz hali O'zbekiston. Xo'p, nomeringiz? 93 lik. 416 6615 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Pul zarur, ha? Aloqaga chiqib olasizlar. Nechchi yil buni? 20. 88 yilgan toza pokoleniya propan gazi bu. Akalar, mana trekkerimiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan, 88 ming yurgan. Xo'p, 4-chi pokoleniya propani bor, ha? Propan gazi bor. Kraska tozadir. Kraska toza. Salon mana akalar. Poliklari tashlab qo'ydim. Balonlarimiz holati. Salom. Bo'ldi aka hozir.
Siyomka kıpı? Hocaki bu narı kanca bunu? Anam çürük o, 15 yarım indi yapı cini öt beramız. 15 yarım ötü verirler. Az gün öt beramız. Varyantçı. Varyantan bor, bartıran bor. Bartıran bor. 9-8 bin pulu borge varyant bir çıkar olur. Fakat anca bu loyatı da beramız. Kanca müddet ki? 6 ay, 7 ay verirler. 6 ay, 7 ay geçerler. Ha, telefonu verirsin. 90'lık 573 7270 7270 rakamları gel o kadar çıkıp olan namıza kere. 2 milyon tura bu hoş toka. Ha, kiraskiler içi? Toza. Ben toza. Ben Captiva neçi bu? Ha? Captiva neçi bu? 3-4 kılınge. 3-4 kılınge. S5-4 kılınge. S5-4 kılınge ha? Maşeride bağ mı? Eşit. Yürgeni kança bunu? 170 mi yürgen? Önzonda. Xo'p, balonlar ekiladigan bo'lsak, mana holatda. Salonga kelamiz. Polik tashalgan. Xo'p, luga kelar, patolog, sidina holatlari. Ko'rib ko'rasizlar. Avtomat. Metan nechtali bo'lsa, metani. Qoz ko'ramiz. Motor holatimiz akalar, akkumulyator holatlari, o'g'ichaklari mana. 2600 ko'rib turasizlar. Gelir akeler, topla değil, gelir bakın topla da. Ha, opodum. İki tane, ne oldu? Oldum. Bir tane bırakayım o şunayı. Narkını kança değiliz? Narx qancha buni hoji aka? 15 ming kami bor. 15 kami bor? 14 yarim kami bor. Kelishtiramiz-a? Sizga dehqonchilikdanmi yo? O'zimning yurgan. O'zimning yurgan mashina. Bugun baho berishmagandir hali. Yo berdim. Qancha qilish sir bo'lmasa? 13 ming qildi. 13300 qildi. 13300 qilishyapti hozirda. Xo'p, faqat naqdga sizga? Telefon numarası ne? 582-30-02 Neçilik kodu? 97 97'lik he? 97-582-30-02 Alakaya çıkaramıza gelir. Hop, hürmetli abonacılar, Captiva'mız bana görüşüyle mümkün. 2013 yılda işler çıkarırken. Kiraskiler bağım bunu? Bakovtay'da, bir karış petno borarken. Metanı bordur. Propan? Propanı borarken kelim. Salonga keladigan bo'lsak, chikollar qadab qo'yilgan. Ko'rib turibsizlar, polik tashab qo'yilgan rul holatimiz. Tablolari. Bunda ochiq ekan. Sidinalar turibdi mana akalar. Damkiratlari bor. Bu narx qancha? 16.5. Kami bor. Variant yo'llari-chi, aka? Faqat naqd. Faqat naqdga. Bugungi bozor bermaganingiz bo'lmadimi naqdga? Yo'q. Xo'p, bank orqali kelishamiz. Yo'q, faqat naqdga. Naqdga. Nomeringiz? 99'lik. 727 0113 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Italiyancha raqamlar. Aha.
3-4 qilingan bu ha? Mashetdami? Shu yerda raskasi bor ekan. Yo bu 2-3 qilingan. 2-3 qilingan 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Akalar mana Chokko da rang ha? Kraskasi bormi? Kraskasi bor. Qayerlardan? Eshik bilan kirillovda chizilgan holatda. Eshik bilan kirillovda chizilgan holatiga sachib qo'yilgan ekan. Yengil kraskasi, kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, yengil deyishyapti. 125,000 yurgan mashina. Salon akalar mana. Metani bormi, benzinmi? Benzinda. Kataloglarimiz, sizning holatlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Orqa sidinalarimiz mana. Motor dras foto yo'q. Hadavolar yaxshidir, ha? Hadavolar aslo hech qanaqa narsa. Qancha deymiz buni, aka? 13,000 deb beramiz. 13,000 o'tib beriladi. Variant bank barter yo'llari bormi? Yo'q. Faqat naqdgami? Bugungi bozor bermaganingiz bo'ldimi naqdga? Yo'q, bugungi bozor naqd bermaymiz. Yo'q, ha? Telefon nomeringizchi? 97-lik 165 80-09. Dokumentlari o'zingizda bitadi? Xudo xolasa. Bozoringiz bersin. 17-yil Captiva to'rimiz, ha? Kraskalarichi? Kirilovda bor, chizig'ini pastida, yana kirilovda bor. Ichiga o'tmang. Oldida, orqada bor, chizig'i pastida. Ha, bunga polni sachilgan. 117,000 yurgan. Benzinda? Benzinda mashina. Captiva. Salon mana akalar. Polik. Ko'rib turibsizlar, sedinalarimiz mana holati avtomat. Xo'p. Patolog mana holatlari. Balonlarimiz yumshoq. Sidinalar joyida, mana ko'rib turibsizlar dedingizki. Captiva 2017-yil. Damkirat, balon kulishlari turibdi. Yurish turishlari zo'r deyshyapti. Buni narxi qancha? 19,5 yopishganini qilaman. 19,5 kelishtiramiz. Yaxshi, 10 ming puli borga variant chiqaveradi buni ham. 6 oy, 7 oy. 8 oyga davom. 10 ming puli borga. 10 ming puli borga. 9 ming ham bo'ladi. 9 ming ham bo'laradi. Buni qanchaga bermadik naqdga? Buni 18 ga bermadik. Qo'shib beramiz. 18 ga bermagan qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringiz? 90. 90lik 573 7270 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanamiz akalar.